Osiyodagi eng qimmat chiptaga ega poyezd Hindistonda 2010-yil Kolkutta va New Delhi shaharlari orasida yo'lga qo'yilgan bo'lib, eng arzon chipta narxi 800 AQSh dollari, 2500 AQSh dollari bo'lib, unga Express Maharaja nomi berilgan. Express Maharaja faqat turistlar uchun mo'ljallangan bo'lib, u 7-8 kun Hindistonning e'tiborga loyiq go'shalari bo'ylab sayohat qiladi. Poyezdning har bir shaharda bir kun to'xtab turishi sayyohlarga mazkur shahar mehmondo'stligini va qadimiy me'moriy obidalarini tomosha qilishlari uchun imkoniyat yaratadi. Poyezd 88 kishiga mo'ljallangan. Prezident lyuksi eng qimmat bo'lib, u alohida vagonda joylashgan. Express Maharajada har bir kupeda konditsioner, katta ekranli jahon talablariga javob beradigan televizor, DVD player va albatta internet bilan birgalikda alohida hojatxona va e'tibor bering, vanna xona bor. Kupedagilar uchun bitta yuvinish xonasi bo'lsa, prezident lyuksi uchun ushbu imkoniyatlar alohida tashkil etilganligi diqqatga sazovordir. Bundan tashqari, Maharajada alohida katta bar va esdalik sovg'alari do'koni ham bor. Express Maharaja poyezdi reklama roligida boshqa shahar me'moriy obidalari suratga olinganligi va poyezdni bu shahardan yurmasligi uchun Maharaja rahbariyati ommaviy axborot vositalari orqali hammadan uzr so'ragan. Bu esa kompaniyaning o'z mijozlarini qanchalik qadrlashini ko'rsatadi.